Voy, bu Jamshid aka, bu mebellarni qayerdan topgansiz, ey? E, Kamoliddin, buni tarixi uzun. Yo'q, e? Aytib beraman desam, sizni vaqtingiz ham yetmaydi bunga. 100 yilliklarga borsa qiladi. O'tadi ham u. Gap yo'q. Kamoliddin, yangi modelimiz high-tech shohona variantda ishlangan. Shohona high-tech. Juda ham ajoyib ishlangan, juda ham chiroyli, juda ham chiroyli ishlangan. Mana, o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Xuddi shunday tumbalar светильный, u tomonda ham xuddi shunday tumbalar bo'ladi. Oyog'icha qo'yib qo'yganman, joyim sig'madi, qarang. Oyog'icha sandig'i bu. Спальный Sandiq, oyog'icha mandillar ochilar ekan, a? Ha, sandiq bemalol ochib ko'rsata oladi. Mana, do'stlar, gap yo'q. Oyoqlari sandiqdan. Ajoyib ishlangan, shampan rangi, yangi modelimiz. Narxlarga keladigan bo'lsak, Kamoliddin, keling, maydalashmayman. 15 milliongacha turibdi joyida. 15 milliongacha. Gacha turibdi. 13 million. 13 millionga ketdi. 13 million, bitta qo'shimcha ko'rib turibsizlar buni. Bitta matras mandan подарка. Ustiga matras to'shab berasiz. Ортопедический matras bilan 13 million. Gap yo'q, do'stlar, 15 million sotilgan mebelni 13 milliondan, ya'ni 2 million arzoniga. Shunday. Gap yo'q, Shunday. lekin do'stlar, layk bosib, gilam olaman degan do'stimizga shundoqqina jo'natib qo'yamiz. Gilam. Вот это поворот! Onangni bilan erta Instagram gilam olaverib. Спальный mebel olaman degan do'stimizga shundoqqina jo'natib qo'yamiz. 15 milliondan sotilgan, mana bizni nomimizdan kelsangiz 2 million скидка bo'ladi. 13 milliondan matraslar bilan olib ketishimiz mumkin. Shunday. Доставка lar.